Bu video dersimizde bolajonlarga 9 karani tezkor vizual usulda o'rgatish usullarini o'rganamiz. Demak, buning uchun nima kerak bo'ladi? Quyidagi tartibda yuqoridan pastga qarab sonlarni shunchaki ketma-ketlikda yozamiz. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 va 9. Endi xuddi shunday usulda ketma-ketlikda pastdan yuqoriga qarab turib sonlarni ketma-ket yozishimiz kerak bo'ladi. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 va 9. Ko'rib turganingizdek, karra jadvali tayyor va bolajonlar shunchaki buni ketma-ketlikda yozishni va ko'z oldilarida tasavvur qilish orqali 9 karra jadvalini osongina o'rganib olishadi. Ayniqsa chapaqay bolalar. Siz ham xuddi shunday usulda bolajonlarga karra jadvalini o'rgating va natijalarini kommentariyada qoldiring.